Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadisi muboraklari borki, bada al-islam g'ariban va sayaudu kama bada fatuba lil-g'uraba. Islom g'arib bo'lib boshlangan va g'ariblikka qaytadi. Avvalgi boshlanganda ham g'ariblarga jannat bo'lsin dedilar. G'ariblar kimlar? G'ariblar fohisha, zino, ma'siyat, maskruvchi ichimliklar ichib yurgan, gunohlar qilib yurgan yigitlar ichida qanday qilsam Allohni rozi qilar ekanman? Qaysi amalim sunnatga muvofiq bo'layapti ekan? Qaysi amalim bid'at bo'layapti ekan deb har bir hayotida o'zini tekshirib yashayotgan, kitobi sunnatga o'zini muvofiq qilishlikka urinayotgan yigitlar fohishaboz, bid'atlarga cho'mgan, bütün zino, maskuninchi ichimlik, hashandalik shuni ichida yashayotgan yigitlar ichida g'aribdir. G'aribdir u, chunki uni hayotni jashtini bilmayotgan ahmoq deb qaraydi unga. Bu qanchalik ularga qalbi bilan "Ey birodarlar, haqqa yuringlar" desa, uni tushunmaydi. Hayotni jashtini bilmayotgan nodon deydi unga qarab. G'arib mana shu yigitdir. G'ariblar kimlar? G'ariblar qariyalar. Sunnatga o'zini muvofiq qilishlikka harakat qilyapti. Qanday qilsam kitob va sunnatga muvofiq yashayman ekan deyapti. Qaysi amalim sunnat uchun, qaysi amalim bid'at uchun? Sunnatni hayotimga tatbiq qilay, bid'atdan ehtiyot bo'lay desa, qariyan vaqtida aynidi bu deb xitob qilayotgan qariyalar ichida g'aribdir. G'arib bu odam hayotga qabrga borgan sarin o'zini tozalay deb urinayotgan qariya bütün bid'atlarga tushunib yashayotgan, uning gapini tushunmaydigan, bu nimadan gapiryapti deb tushunmayotgan, xususan qarigan vaqtida bidana o'zib qo'ygan odamlarning ichida sunnat haqida gapirsa, bu hayotni jashtini bilmay qariganda shunday bir sovuq odam bo'ldi deb turgan qariya g'aribga. G'ariblar kimlar? G'ariblar bolalik vaqtidan hamma o'yin kulgiga berilganda qanday qilsam Allohning kitobini yoqtilar ekanman. Shariat meni, shariat ilmlarini o'rganmoqligim kerak. Men shariat bu ertaga qiyomatda mas'ul bo'laman deb yoshlik vaqtida o'zini Allohning ibodatiga mashg'ul qilayotgan bolalar butun o'yin kulgi ertamandan kechgacha o'yinga g'arq bo'lib yurgan bolalar ichida g'aribdir. Chunki buni nima bu hayotdan mahrum bo'lib yashayapti deb tushunadi. G'ariblar kimlar? O'zini oilasini shariatga muvofiq yurishligiga targ'ib qilsa, farzandlarini shariatga muvofiq yurishlikka targ'ib qilsa-yu, ayola aytib tursa-ki, siz zamondan orqada qoldingiz deb tursa, bu farzandlari uni tushunmasa, siz faqat gapingiz oxiratdan boshqa gapingiz yo'q desa, mana bu oilani o'zida bu odam g'aribdir. Agarki u har qanday dunyosi bo'lsa ham, har qanday uni bolalari uni borgan sari bu dadamizni yaxshi kiyimlar bilan bir aldab turmasak bo'lmaydi deb, yaxshi taomlar olib kelib turmasak yana oxiratdan gapirib qoladi deb tursa, mana bu ota ham g'aribdir birodarlar. G'arib kim g'arib? Farzandki haqiqiy islomni qanday qilib amal qilsam bo'lar ekan? Qanday qilsam islomga muvofiq yasharmikinman? Deb turibdi-yu, shunda otasi, sen mendan bo'lganmisan? Nimaga yoshlarga o'xshagan o'yin kulgilarga bir g'arqonaysan? Nimaga sen bo'lma yigitlarga o'xshagan mana to'ylarda mast qiluvchi ichimliklarni ichib bunday yigitlik davrini surmaysan deb xitob qilib tursa, onasi senga nima bo'ldi, mana bu o'yin kulgilardan voz kechib sen butun hayoting mana bunday, butun o'zingni saqol qo'ygan, mana bunday sen butun islomdan boshqa gapingni yig'ib qoldi seni. Yetgan farzand ham g'aribdir. G'arib hammasidan ham g'arib hozirgi vaqtda o'zini qanday qilsam sahobalarni ayoliga o'xshayman ekan. Qanday qilsam azvoji mutahharotlarning hayotiga meni o'xshar ekan deb o'zini ziynatini bekitib, o'zini gunohlardan saqlab, o'zini nomahramlarga ko'rsatmaslikka harakat qilib, o'zini hijobga olib turgan vaqtda ko'chalarda masxaralarga duchor bo'lgan, o'zining iymoni bilan ertaga qiyomat kuni Alloh bizdan so'raydi deb o'zining farzandlarini islom yo'lida tarbiya qilishlik bilan
o'zini mashg'ul qilgan ayol undan ham g'arib bo'lishiki, yosh turib, hali qiz bolalik vaqtidan o'zini hijob bilan yurishlikka, o'zini qanday qilsam Alloh rozi bo'lar ekan. Bu gunohlardan o'zimni tiymoqligim kerak, ziynatlarimni bekitmoqligim kerak deb o'zining har bir amalini muslima ayollarga o'xshatgan va tarixdagi kamolot hosil qilgan ayollarga ergashlikka harakat qilib, jamiyatda turgan fohishabop, buzuq ayollarga kulgi bo'lib yashayotgan e'tiqodli muslima qiz va ayollar haqiqiy g'aribadir. Chunki ularga haqni gapirgan sari masxaraga duchor bo'lib yashaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'ariblik g'ariblarga jannat bo'lsin deganlarning sira ham shu bo'lsa kerak. Chunki g'arib o'zining hayotida nihoyat darajada mustahkam bir suyanchiqqa suyanmas ekan, u tashqi muhitdagi har xil zarbalarga ta'sirlanib o'zining haqiqiy e'tiqodidan ajralib qolishligi nihoyatda osondir birodarlar. G'arib kim ya? G'arib o'zining hayotini hammasini johiliyat bilan o'tkazgan. Fisq-i fujur bilan o'tkazgan. Birdan islom da'vatini eshitib turib, islomni mahkam ushlagan va shu kunidan tamomiy hayotini islomga tatbiq qilishlikka uringan. Shunda o'zining eski qadrdonlari unga kulib, senga nima bo'ldi? Sen tuzuk odam edi, birdaniga bunday bir majnun sifat bo'lib qolding degan vaqtda, "Ey senlar, men topgan lazzatni bir qataganingda" desa, "U nima lazzat bor bu shu yurishingda, majnun sifat yurishingda" deb hisob qilib turgan vaqtda, bu g'aribdir haqiqatda. Mana bu g'urbatda yashayotgan kishi kambag'al kishi emas birodarlar. To'g'ri, kambag'al kishi ham g'arib, lekin u g'ariblik hech narsa emas. Ma'naviy tarafdan g'arib bo'lgan odam, odamlarga yaxshilikni shunchalik xohlasangiz, sizga shunchalik yomonlikni xohlasang, sizning qalbingizning tozaligini tushunmay tursa, bu odam haqiqiy g'aribdir. G'ariblarning ichida bu umumiy g'ariblar birodarlar. Bu g'ariblarning ichida bir g'arib borki, u kitob-u sunnatni mukammal biladi. Qur'onning buyruqlarini to'g'ri tushunadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisi muboraklarini to'g'ri tushunadi. Va ulamolar o'rtasida kitob-u sunnatga chaqirgan vaqtida ular buning maqsadini bilib turadi, haq ekanligini biladi. Lekin ular o'zlarining soxta obro'laridan mahrum bo'lib qolishligini bilib turib haqqa qarshi chiqqan vaqtida mana bu odam butun qalbi bilan ularni to'g'ri yo'lga chaqirsa, ular bunga har xil tuhmatlar toshini otib, har xil laqablar qo'yib turgan vaqtdagi haqiqiy olimlar bu g'ariblarning ichidagi eng birinchi g'aribdir birodarlar. Chunki bu bilib turgan odamlarning qarshiligini ko'rib, ularning tez kunda qiyomat kuni bilib ilmiga amal qilmaganligi uchun ichaklarini tortirib buni azob berilishliklarini hammasini bilib turib, shunchalik o'zlarini vijdonlarini pachoqlab shu haqqa qarshi turib turgan vaqtida bu kitob-u sunnatni bilib turgan odam bunga hech chidolmaydi birodarlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islomni olib kelgan vaqtda nahotki shuncha odamlar bilmaysan bilib qoldingmi deyishgan. G'arib bo'lib ko'ringan din. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'arib bo'ldilar. Qarindoshlari ichida g'arib bo'ldilar. U kishi butun olam ichida g'arib bo'ldilar. Bolalar butun rahmatan lil olaminni toshbo'ron qilib o'ynashdi, kulishdi. G'arib bo'ldilar. Va hamda u kishini butun Muhammad Amin deb laqablangan kishini tanishmadi. Lekin u kishi Alloh subhanahu va taolo tarafidan bo'lgan vahiyni yetkazdilar. Va shu odamlarning bilmasdan u kishiga qarshi bo'layotganliklarini bilardilar. Va ularni duoibat qilmasdilar. Ular qanchalik azobni kuchaytirsalar, bu kishi shuncha rahmdilliklarni kuchaytiradilar. Mana bu kishi g'arib bo'lib yashadilar. Islom g'arib bo'ldi. Islom odamlarga notanish bo'lib ko'rindi. Bir ajib narsa bo'lib ko'rindi. Hozirda ham
Ko'p kishilar g'aribki birodarlar. Haqni ba'zi odamlarga aytib tushuntirishlikni qaysi tarafdan boshlasam-ekin deb qiynaladi. O'zining ota-onalarining qarib qolganligini ko'rib, hech kimda dunyodan ko'z yumganda shu shirklar bilan o'tib ketib qolsa, abadiy azobda qolishib ketib qoladi deb bilsa-yu, shuni tushuntirishlikka harakat qilsa, ular senga nima bo'ldi, bu aynishing qaydan paydo bo'ldi deb tursa, bu farzand juda g'arib til birodarlar. Chunki vaqt oshqadan ko'p qari kishilarga. Lekin bir tomondan g'arib bo'lishligi bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tarafidan jannat bo'lsin bu g'ariblarga degan xitobni eshitishlik bilan bu saiddir, bu baxtlidir bu. Shuning uchun ham bir haq narsani bayon qilingan vaqtda birodarlar, xususan ko'p yoshlar hammanglar g'ariblikni ixtiyor qilinglar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'ariblarga jannat bo'lsin dedi. Ruhan tushkunlikka tushmaslik kerakki, chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yo'llanmalari bizga mana bu narsani. Mahallada g'arib bo'linglar, shaharlarda g'arib bo'linglar, chunki haqqa chaqirishlik bilan g'arib bo'lmoqimiz kerak. Bu odamlarning turgan zaroratlari, turgan yashayotgan botillari bir daqiqada birodarlar yo'qib ketadi. Haq ro'barusiga chiqquncha zaroratning umri bo'lib turadi. Haq ro'barusiga chiqqan vaqtida Alloh subhanahu va taolo albatta haqqa madad beradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan g'ariblarga mana jannat bo'lsin.